Joriy yilning 13-iyul sanasida tuman hokimligining majlislar zalida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zosi Botir Matmurodov ishtirokida yig'ilish bo'lib o'tdi. Yig'ilishni tuman hokimi Sultonboy Yo'ldoshev ochdi hamda olib bordi. Unda tuman hokimligi mas'ul xodimlari, sektorlar rahbarlari, xalq deputatlari, tuman kengashi deputatlari, hokim o'rinbosarlari, bo'limlar boshliqlari, korxona tashkilot rahbarlari hamda mahalla fuqarolar yig'inlari raislari, ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. Mazkur yig'ilish O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining 16-yalpi majlisida ma'qullangan qonunlar va ko'rib chiqilgan boshqa masalalar yuzasidan aholi o'rtasida targ'ibot ishlarini amalga oshirish, yuqori palataning tegishli qarorlarida belgilangan topshiriqlar ijrosini o'rganish, ushbu masalalarda xalq deputatlari mahalliy kengashlariga amaliy yordam ko'rsatish hamda fuqarolar murojaatlari bilan joyida ishlash maqsadida o'tkazildi. Yig'ilish kun tartibidagi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan imzolangan vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonunning mazmun mohiyati bo'yicha tuman adliya bo'limi boshlig'i Mo'minjon Matyusupov ma'ruza qildi. Ta'kidlanganidek, ushbu qonun fuqarolarning dinga yoki shunga mos e'tiqodga o'z munosabatini belgilash va ifodalash hamda hech qanday qarshiliksiz dinga e'tiqod qilish va diniy rasm-rusumlarni bajarish huquqlarini ta'minlaydi. Shuningdek, mazkur hujjat ijtimoiy adolat va tenglikni, fuqarolarning dinga munosabatidan qat'i nazar ularning huquq va manfaatlari himoya qilinishini kafolatlaydi hamda diniy tashkilotlarning faoliyati bilan bog'liq munosabatlarni tartibga solib turadi. So'ngra korrupsiyaga qarshi kurashish faoliyatini samarali tashkil etishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori mazmun mohiyati hamda ahamiyati yuzasidan tuman prokurori Javlon Muftullayev ma'ruza qildi. Ma'ruzada ta'kidlanganidek, mazkur qaror mamlakatimizda korrupsiyaga qarshi kurashish va korrupsiyaviy holatlarning barvaqt oldini olish tizimi samaradorligini oshirish, ushbu jarayonga jamoatchilikni keng jalb etish va korrupsiyaga nisbatan murosasiz munosabatda bo'lish muhitini shakllantirish maqsadida qabul qilingan. Qaror bilan 2021 yil 1-sentyabrdan boshlab davlat hokimiyati va boshqaruv organlari, davlat unitar korxonalari va muassasalari, davlat ulushi 50%dan yuqori tashkilotlarda ishga qabul qilishni ochiq tanlov asosida amalga oshirish hamda tanlov doirasida o'tkaziladigan sinov tadbirlarini internet tarmog'i orqali real vaqt rejimida kuzatishni nazarda tutuvchi tartib joriy etilishi belgilandi. Yig'ilish kun tartibidagi masalalar yuzasidan senator Botir Matmurodov o'z fikr-mulohazalarini bildirdi. Senator o'z so'zida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan imzolangan vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonun va korrupsiyaga qarshi kurashish faoliyatini samarali tashkil etishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorining imzolanishi mamlakatimizda olib borilayotgan yangi bosqichdagi islohotlarning amaliy ifodasi ekanini qayd etdi. Shu bilan birga mamlakatimizda davlat organlari va tashkilotlarining faoliyatida ochiqlik, oshkoralik va shaffoflikni ta'minlash hamda mansabdor shaxslarning aholi oldidagi hisobdorligini yo'lga qo'yish orqali davlat boshqaruvida samarali va ta'sirchan jamoatchilik nazoratini amalga oshirish uchun zarur shart-sharoitlar yaratilganligi ta'kidlandi. Shu maqsadda korrupsiyaviy xavflarni aniqlash va tizimli tahlil qilish, ularni keltirib chiqaruvchi omillarni bartaraf qilish uchun mas'ul bo'lgan alohida organ, korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi tashkil etilganligi hamda davlat hokimiyati organlari va yirik xo'jalik yurituvchi subyektlarda korrupsiyaga qarshi ichki nazorat tuzilmalari faoliyati yo'lga qo'yilayotganligi korrupsiyani bartaraf qilishning muhim omillaridan ekanligi aytildi. Yig'ilish ishtirokchilari mazkur qonun hujjatlari yuzasidan fikr-mulohazalarini bildirishdi. O'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qildilar hamda tegishli javoblar oldilar. Mamlakatimizda qishloq xo'jaligi sohasini yanada rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilib, sohada tizimli islohotlar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jaligini rivojlantirishning 2020-2030 yillarga mo'ljallangan strategiyasini amalga oshirish borasida dehqon va fermerlarga ilmiy asoslangan axborotlarni yetkazish, ishlab chiqarishga ilm-fan yutuqlari va innovatsiyalarni keng joriy etishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Yerdan mo'l hosil olish maqsadida soha mutaxassislari, olimlar va yetakchi amaliyotchilar ishtirokida joylarda ko'rgazmali seminarlar tashkil qilinib, o'zaro tajribalar almashilmoqda. Shu maqsadda joriy yilning 12-iyul sanasida Amudaryo tumani Choykol ovulidagi Choykol do'stlik fermer xo'jaligida qishloq xo'jaligi masalalariga bag'ishlangan ko'rgazmali seminar bo'lib o'tdi. Seminarda Qoraqalpog'iston Respublikasi qishloq xo'jaligi vaziri Alisher Yakubov, Agrosanoat majmui ustidan nazorat qilish inspeksiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi boshlig'i Anvar Yo'ldoshev, qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha tuman hokimi o'rinbosari Fayzulla Sa'dullayev,
Tumandagi fermer xo'jaliklari raislari, qishloq xo'jaligi sohasi mas'ullari ishtirok etishdi. Seminarda ayni kunlarda dolzarb bo'lgan g'o'za parvarishi, bu borada agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida o'tkazish masalalari xususida so'z yuritildi. Tumanimizdagi agrar soha mas'ullari va fermerlar g'o'za ekilgan maydonlarda agrotexnik ishlarning bajarilishi to'g'risida keng turdagi ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Amudaryo tumanida 2021 yil hosili uchun 350 ta fermer xo'jaliklaridagi 15030 gektar maydonga chigit ekilgan bo'lib, mas'uliyati cheklangan jamiyati shaklidagi Amudaryo Tex xorijiy korxonasi paxtachilik klasteri bilan fermer xo'jaliklari hamda qishloq xo'jaligi korxonalari o'rtasida paxta xomashyosini yetishtirib berish bo'yicha kontraktatsiya shartnomalari tuzilgan. G'o'za maydonlarida agrotexnik tadbirlar o'z vaqtida amalga oshirilmoqda. Xususan g'o'za parvarishida iyul oyi, ya'ni g'o'zada hosil to'plash oyida amalga oshirilgan muhim agrotexnik tadbirlardan biri paxtani suvdan keyingi kultivatsiya qilish ishlari bo'lib, buning uchun tumanda jami 365 ta kultivatorlardan foydalanilmoqda. Shu maqsadda 90 ta otryad tuzilgan va har bitta otryadga tajribali mutaxassislar biriktirilgan. Shuningdek, g'o'zani birinchi sug'orish ishlari kunlik 342 gektar maydonda, mavsum boshidan 9107 gektar maydonda. Ikkinchi sug'orish ishlari kunlik 279 gektar maydonda, mavsum boshidan 655 gektar maydonda amalga oshirilgan. Qolaversa, g'o'za maydonlarida amalga oshirilishi lozim bo'lgan eng muhim agrotexnik tadbirlardan biri paxtani chilpish, ya'ni chekanka bo'lib, chekanka ishlari belgilangan muddatlarda bajarilishini ta'minlash borasida rejaviy jadval ishlab chiqilgan. Aytish kerakki, paxta dalalarida chekanka qilish ishlarini g'o'zaning rivojlanishiga qarab tabaqalab o'tkazish reja qilingan. G'o'zani SOJAN preparati bilan kimyoviy usulda chekanka qilishga katta e'tibor qaratilmoqda. Buning uchun jami 155 tadan ortiq turli rusumdagi purkagich moslamalari 18 ta otryadlarga biriktirilgan bo'lib, ishlar uzluksiz tashkil qilingan. Shu kungacha tuman bo'yicha g'o'zani chilpish ishlari jami 286 gektar maydonda amalga oshirilgan bo'lib, chekanka ishlariga 80 nafar ishchilar jalb qilingan. Seminar ishtirokchilari mas'ullarga savollar bilan murojaat qildilar hamda tegishli javoblar oldilar. Mazkur seminar tumandagi qishloq xo'jaligi sohasi xodimlarining yangi tajribalar va bilimlarga ega bo'lishida muhim ahamiyat kasb etdi.